Assalomu alaykum qadrli do'stlar, bizning YouTube'dagi obunachilarimiz hamda bizni obuna bo'lmasdan rekomendatsiyaga chiqib qolgan kuzatuvchilar diqqatiga. Obuna bo'lib, tugmasini bosib qo'ying, shunchaki like bosib qo'ying, biz ustimizda yana ham ishlashlikka bu sabab bo'ladi. Bugungi video obzorimizda qisqacha desam bo'lmaydi, kengroq formatda qanaqa mashinalarga nima qo'yapmiz, necha pulga qo'yapmiz, shu narsalar haqida qisqacha sizlarga ma'lumot berib o'taman. Va qisqacha degan so'z refleks bo'lmaganligi uchun aytib o'tyapman. Xo'p, Matiz mashinasini 4-pokoleniya propanga olib qo'yganmiz. Ko'pchilik bunga pokoleniya qo'yib bo'lmaydi deb o'ylaydi. Vaholanki Gazpro servisida bo'lmaydi degan narsani inshaalloh ishlatmaslikka harakat qilamiz. Bitib bo'lgan mashinalarimizdan bittasi bizni menimcha YouTube'dagi obunachilarimizdan biri bo'lsa kerak. Akamizga xudo xolasa inshaalloh propanni qo'yib berdik. Doimo Yevropa gaz firmasining eng ommalashgan, eng ommabop ходовой bloklardan biri Basico 24/4 blok управленияsi. Eng qizig'i tagiga italyanskiy 2 ohmlik spatuning injektorini bekitib olganmiz va Fagumit original shlankalar bilan akkuratni qilib Nordic italyanskiy reduktorlari bilan qo'yib bitkizib berganmiz. Zapaskasiga 42 litrli propan atigelni ballonni qo'yib berganmiz. Nima uchun bunday holatda turibdi? Chunki hozir onlayn bazaga kirish jarayoni davom etyapti. Bu jarayon ham eng kami 45 minut yoki 1 soat vaqt egallaydi. Endi videoni oxirigacha ko'rib turing. Yana sizlarga tushuntirib o'taman. Endi esa ichkaridagi mashinalar haqida ma'lumot berish boshlaymiz. Bu mashinamiz hozirgisi koreyskiy motor bo'lsa, endi bu Toshkent motor. Bu mashinaning ham o'ziga xos ravishda Basico 24/4 blok управления va original italyanskiy reduktor, italyanskiy injektorlar bilan hidini chiqmaydigan qilib qo'yib beryapmiz. Eng qizig'i metanni yechib yubordik. Akani o'zi shu edi. Aka, sizdan yutib tushib qolasiz. Metan yuradiz shu paytgacha. Bizga kimni tavsiya qildimi, yo avval qo'ydirganmiz? Sizlar kimni tavsiya qildida? Qo'yganlar tavsiya qildi. Sizlarni yaxshi, chinni yurakdan Yaxshi qo'yar ekan deyishdi. halol ish qilishadigan, hamma yo'g'i Xudo xolasa. italyan. Lekin qimmat qo'yishadi deyishdi. Yo'q. Deyishmadim? Ishiga javob berishadigan ustalar dedi. Eslatib o'taman, chunki atrofimizga qaraganda eng qimmat qo'yadigan bizmiz. Chunki eng yaxshisini qo'yishga harakat qilamiz. Sifatli narsa hech qachon hech qayerda arzon bo'lmagan. Shuning uchun akalar, mikrofonimni taqib olay. Aka, davom etaman hozir. Undan keyingi mashinamiz Tracker 2 mashinasi. Bu Redline ekan. Redline. Eng full variantida eng full pozitsiyasiga propan qo'yib beryapmiz. Bunga ham italyanskiy reduktor hamda italyanskiy injektorlarimiz. Bu injektorlarimizda ham akalar alohida ahamiyatga ega. Injektorni o'zini sizlarga hozir videoda aytib o'tib ketaman. $85 injektorni o'ziga qo'yiladi. Narxlarini aytmayapman. Bu Spark'imizga originalini $380 qo'yib beryapmiz. 4.600.000 so'mga. Bunisini bo'lsa $480 qo'yib beryapmiz. Evans blok управленияsi bilan 1 yil garantiya beradilar. Eng qizig'i zapaskasini o'rniga 63 litrli qo'yish jarayonidamiz. Qarang 63 litrmi? Mana buni ko'rsatingda. 63 litrli balon qo'yilyapti. Armaturasi ham, reduktori ham, zapravochnisi ham Atiker firmasiga tegadi. Bu Atiker firma Turkiyadagi eng ommalashgan katta haybat propan hamda metan zapchasini, menimcha metan zapchasini ishlamasa kerak. Propan zapchasini ishlab chiqaradigan firma hisoblanadi. Bu mashinamiz o'zini zapchasini olib kelib bergan. Buni qo'yib berdik xolos. Bu ham Atiker firmasiga tegishli prostoy zapchasari bilan. Eng qizig'i, juda ko'pchilik ustalar kerak bo'lsa, bo'lmasa o'zimizda oddiy odamlar ham aytadiki, prostoy gazni Euro 3 deb o'ylaydi. Lekin bu Euro 2 standartiga javob beradigan Euro 2 hisoblanadi. Prostoy gaz Euro 3 bu metanda prostoy hisoblanadi. Xo'p, keyingi mashinamiz Gentra mashinasi. Bunga ham Basico 24/4 bloklari bilan Nordic italyanskiy reduktor, italyanskiy injektorlari bilan propan qo'yish jarayonidamiz. Eng qizig'i zapaskasi nomini hozir beramiz. Tavsiya qiling. Atiker firmasiga tegishli 48 tali balon. Eng qizig'i, balonimiz yangi holatda, mashinaga kranli holatda keladi. Juda ko'pchilik balonning ichida gaz bormi deb o'ylaydi, lekin balonda xuddi shunday holatda havoda o'zi bo'ladi. Ya'ni havo ham bo'lmaydi kerak bo'lsa, armaturasini keyin qo'yamiz. Zapaskasini o'rniga qo'yish jarayonidamiz, xudo xolasa. Qaylarini обязательно har bir bitta mashinani shu izolyatsiya qilamiz, xudo xolasa. Mashinamiz 100% ga tayyor, faqat orqasini kutyapmiz. Xo'p, Damazga 40 litrli balon bilan dakkesiz oddiy. Bu oddiy degani hozirgi kunda, hozirgi paytda 2.800.000 so'm qo'yilyapti. Sababi 2 kun oldin 400.000 so'm qolganligi sababli. Bundan oldin bo'lsa 2.400.000 so'm, 2.450.000 so'm, ba'zilarga 2.350.000 ga ham qo'yib berganmiz. Faqatgina eng yaxshi zapchaslar. Ularga ham hozir shunaqa qo'yapmiz, hidini chiqmaydigan holatda. Ustun rayonlar ketyapti unda xudo xolasa. Buni qarasanglar, ko'rsanglar bo'ladi. Atiker firmasiga tegishli klapan, reduktor, zapravочный. Faqatgina biz ko'proq Atiker bilan ishlaymiz. Sababi yaxshi firma doimo o'zini
u ham qo'yadigan zapchastlarning ustida ishlaganligi uchun qanaqadir muammosi bor bo'lsa, imkon qadar momentida hal qilib beradi. Balonni o'ziga ham bilsanglar, zavodda o'zi 10 yil garantiya beradi. Labo mashinasi. Bu ham montaj jarayonida ketyapti. Shoyatbek 1 minut. Bu reduktor mana. Buni oldik. Endi hozir propan qo'yish jarayoni 1 minut. Xudo xolasa simlarini ham akkuratlik qilib 2 marta qaytarib oldim, joyniga space. Qo'yish jarayonidamiz, montaj jarayonlari ketyapti. Xo'p, tashqariga chiqamiz. Olyapsiz? Mana hozir bu bitgan jarayoni. Bu esa bityapgani. Buni ham metallini yechib olib, propan qo'yamiz. Buni ham boshqa olib chiqib tayyor qildik. Reduktorlarni qo'yib bo'ldik, shilankalarini hidini chiqmaydigan qilib almashtirdik. Buni ham почти переделка desa ham bo'ladi. Xo'p, bundan keyin bu yog'i endi настройка, установка bo'layotgan. Ko'p vaqtlarni olmayman, akalar. Shunaqa original, sifatli xizmatga kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta Gazprom servisiga tashrif buyuring. Manzilimizni eslatib o'taman. Manzilimiz bizni Asaka Andijon yo'nalishi. Aeroport tomonidan Asaka tomonga burilganingizda 1 kilometrdagi o'ng qo'lda Gazprom servis. Yoki qiynalmaslik uchun mana shu yerga sizga bunday yozuv chiqarib qo'yamiz. Yandexga, Yandex kartaga shunchaki Gazprom qilib S bilan yozadigan bo'lsangiz, bizning lokatsiyaga kelib chiqadi. Bizni barcha ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Har bir ijtimoiy tarmoqdan keladigan mijozimizga Xudo xolasa albatta skidkasini qilib berishlikka harakat qilamiz. Bizdan uzoqlashmang.